Çok hammaga assalomu alaykum o'rtoq. Uzlidir kanalga xush kelibsiz. Xo'sh akalar, sizlar bilan birgalikda bugun o'rganimizda Minecraft. Men ham hozir tushib qoldim bu yerga. Nima uchun tushdim bilmayman, lekin bizga sandiqlar nima uchun bilanmi? Kitobcha bor ekan, kitobcha nima uchun kitobcha? Herhalde o'qib beraman. Siz ishsiz yurgan bo'lsangiz, pastda buzilgan do'kon bor. Ishlatishingiz mumkin. Sizga do'kon uchun kerakli narsalar bor. Endi do'konga chiqamiz. Do'kon katta, men bilmayman. Do'kon katta, ismsiz bo'lish kerak. Bu yerda kirib chiqqanda qo'yaveradi. Hamma narsa ismli bo'lish kerak. Ko'raylik. Endi do'konni qarash kerak. Do'kon. To'xtada. Mashni ko'raylik-da. Bu yer do'kon ham restoran. Bu yer polniy restoran. Bizga do'kon dedi. Do'kon. Bu restoran. Luchi ma bittana. Bizning ish joyimiz mashda. Hamma narsalar bor, ana cho'tka. Nima kerak? Uyda nima kerak? Yangi ochilgan bu yer. Ha, albatta yangi ochilgan. O'tga narsa tarqatilmaydimi? Yangi ochilgan bo'lsa hamma o'tga narsa tarqatadi-ku. U boshqa davlatingizda. Biza hali endi ishga tushgan bo'lsak, jitel. Hali o'rganishmaganmiz, bu shaharga yangi kelganmiz. Ha, yangi kelgan bo'lsangiz xo'p. Xo'p. Nima uchun turibsiz? Men ham yangi kelganman. Qornim och edi, o'shanga kuzating turdim nima olishimni. Voy, jitel chiqib ketib qoldi-ku. Xo'p. Sidur-supurlan qilishgan ekan. Hamma yer top-toza. Takoy joylar. Biza endi bu yerlarni o'rganishimiz kerak. Mana sizga berildi. Shilitlar nima uchun? Bilmayman, qo'limda turgan ekan. Ajoyib do'kon. Buning uchun nimalar bor? Oh. Kerakli narsalar muhayyo ekan. Bizga uyda endi ozgina daraxt ko'rdik. O'shani olib kelishimiz kerak endi asta yuguraylik-da. Hop, mashina ham yo'q ekan bu yerda. Yo, endi kiradim bilmayman, lekin shahar zo'r ekan. Shaharcha ajoyib g'aroyib. Mana bitta ekan. Yo'q, bu yo'q. Yo'q, bu yo'q emas. Mana ishda. Yomon. Ko'rinar. Bu yerdan, ana bu yerdan. Bizga kerak. Nima qilamiz endi biza? Bu yerda pech yo'q ekan. Restoranli do'kon bo'lganligi uchun unga обязательно pechgacha kerak bo'ladi. Pechgacha mana bitta bor, lekin bu yerdan pechgacha bermaydi bizlar uchun. Asta tushib olgan bo'lardi, lekin tushib bo'lmasdi. Tushib bo'lmay ekan. U ham restoran. Mana shu to'g'ridan olib ketaveramiz. Hech kim yo'q-ku baribir. Hech kim yo'q. Bu sandiqlarda endi hech kim yo'q. To'xtada, qo'lda buzib ko'raylik, qachonga buzamiz. Tak. Shu zo'r emasmi? Kommentariyada kutamiz. Oldikmi? Bo'kdami? Biza taxta bor, biza yozgina. Turda.
Verstaklarga padarka. Yuzaga bitta verstak yo'q. Ajoyib. O bitta bechka bo'ladi ularga. Bizda bor edi. Bilgan bo'lsangiz bitta verstak yigitlarni nimaga ko'p. Chota bizdan do'konda biznes yo'q. Ana. Bu tarafda bu narsalarimizni qo'yamiz. Sidr supurlar uchun pul bizda turishi mumkin. Ajoyib. Biz hozir o'zimizga yegulik olaylik. Tarvuz olsak bo'ladi. Ozgina non olaylik. Of. Ozgina 16 ta non yetadi bizga. Endi yuqoriga chiqib bitta mizg'ib olib, ertaga kelib yana ishni davom ettiramiz. Ertaga qishloqni aylantiramiz. Ertaga do'konni ochamiz, qishloq aylanamiz. Qishloqni aylanib chiqaylik-da biz nima uchun? To'g'ri. Qavatdami? Yo'q, ikkinchi qavatda. Ikkinchi qavatda ekan bizni uyda uxlaymiz. Hammangiz xayrli tong. Nima? Tabiat. Voy. Bu yerlarga borib ko'ramiz endi. Go. Yerlarga borib ko'raylik-da. Ket. Yomon qizib ketyapman. Neler var bu yerde? Nima bu bolalar uchun maktab yo'qmi? Yo'q, ammo restoranga kelishyapti. Voy bayroq. Boshqa davlatniki. Voy, joylar. Bu taraflar ham bo'sh. Nimaga hech kim sotib olmagan bu yerni? Hamma boylamash tashlashi kerak. Joylar ham yo'q. Borib ko'ramiz, ketdik şimdi yugurdik. Wow, uzoqligiga qarang. Bizdan joy yoddan chiqmas joylardan ekan. Uyi bilinib turardi ekan. Qancha ketyapti. Oh. Hey, kerakmaydi. Uzoq. Oh, bir yo'l yopilgan ekan-ku. Biz o'rta yo'lda yuribmiz, nimaga mashina yo'q bu yerda? Bitta ham mashina yo'q. Necha? Mashina bo'lishi kerak emas bu yerda. Biz do'konda client qanaqa? Nima kerak yetilcha? Nima olgani keldingiz? Yo'q, kuzatgani kelgandim. Yangi ekan-ku bu do'kon, o'sha uchun. Ertaga o'rtoqlarimiz bilan kelmoqchimiz. O'zi o'rtoqlar uchun joylar qilib berasizmi? Ha, qilib beramiz. Joylarimiz вообще zo'r. Mana joylar. Alina joy ochishimiz mumkin. O'rtoqlar, alina joy olamiz. Yuqorini pastimi? U yerlar bo'lmaydi, lekin boshqa yerdan kattaroq qilib choyxona olishimiz mumkin. Mana bu yerlarni ham sotib olamiz hali. Hali ko'p joylar sotib olishimiz mumkin. Lучше bu yerlarni olmay turib, mana bitta olib qo'ysa bo'lmaydimi? Men ko'p kelardi restoran. Katta. Mana bitta ikkinchi qavat ham bor-da bu. Yuqoriga jigarlari bilan kelib o'tirib narsa yeb ketishar. Mana bitta bizni ucha.
do'kon ochib turibdi-yu. Do'konga o'tirish kerak, do'konda. Biznes class, biznes. Hop, hop. Do'konda o'tirishimiz kerak. Biz do'konda hamma narsamiz bor mana. Qo'yon go'shti, hamma narsa go'shtlar bor bu yerda. Shunaqa hamon bo'lib qolsa, bu yerda sidir supur. Faslan bitta supur kishi. Jittery, kechiras, kechir. Supurganni ko'rganmiz. Ishlarni ham supuraylik. Keyin odam bizani ipni brat chotki supurar ekan deb o'ylaydi. Biz bularni bitga qo'ymaymiz. Bularni bitga qo'yamiz. Chopcha ham kerakmas. Pullarni bitga qo'yamiz. Sidir supurni ham olamiz. Mana bitga qo'yamiz. Tak, do'konimiz ajoyib ko'rinishda. Keyingi videolarda bundan ham chotki bo'ladi do'konimiz. Ko'raverasizlar. Biz uyga tushib chiqaylikda bir. Yana qo'shimcha narsalarni olish kerak uydan. Mehmon-ku. Boshqa uy olishimiz kerak. Boshqa uy olishimiz kerak biz. Boshqa uy. Bizga uy kerak, uy. Vaqtdan bo'lib qopti. Kojidal. Videomizni shu joyga kuzatgan mana podpischiklarim uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan Uzligir kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Buni ikkinchi qismi ham chiqadi xudo xolasa. Xayr, salomat bo'ling.